Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rasulimiz alayhi salatu vassalam makkaliklarga ko'p da'vat qilganlardan keyin hech so'zlarini ta'siri bo'lmasdan qiynalib ketdilar. Quloq solmadilar. Summun bukmun umyun deydi Alloh Qur'onda. Quloqlari kar, ochiq turib kar, ko'zi ko'rib turib ko'rmaydi. Haqiqatni gapira olmaydi. Shunaqa qilib qo'yganda Alloh taolo. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vassalam Zayd bilan birgalikda radiyallohu anhu bilan Toifga bordilar. Orzu qildilarki, shu Toifliklar shoyatki bir hidoyatga kirsa, shoyatki bir gapimizga quloq solsa. Lekin Rasulimiz alayhi salatu vassalam kutgan natija bo'lmadi. Eng alamlisi ziyolilari yoki bo'lmasa bir quvvatlilar, boshqalar emas, balki o'sha toifliklarning aqli zaiflari, yosh bolalarni qo'llariga tosh berib, mana shu tomondan ikki kishi kelyapti, ularni tosh bo'ron qilasizlar deb tosh bo'ron qildirdilar. Hali hech narsa gapirmasdan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak jismlariga tosh deydi, qonadi, qovushlari qonga to'ldi hattoki. Yosh bolalardan, aqlsizlardan masxaraga uchradilar. Men siz azizlarga o'shinda Rasulimiz alayhi salatu vasallamni qilgan duolarini o'qib bermoqchi edim. Rasulimiz alayhi salam shunda duo qilganlar. Qarg'amaganlar. Duoyi bad qilmaganlar. Balki Allohga quyidagicha duo qilgan edi. Allohim, quvvatim zaifligidan, chora tadbirim ozligidan, odamlar oldida xor bo'lganimdan o'zingga arz qilaman. Ey rahimlilarning rahimlisi, sen zaif hollarning robbisisan. Sen mening ham robbimsan. Meni kimlarga tashlab qo'yding? Meni noxush qarshilaydigan begonalargami? Yoki ishimni dushmanga topshirib qo'ydingmi? Agar menga g'azab qilmagan bo'lsang, bularga parvo qilmayman. Lekin men uchun sening ofiyating kengdir. Zulmatlarni yaratgan, bu dunyo va oxirat ishini isloq qilgan yuzing nuri ila menga g'azabing nozil bo'lishidan, qahring tushishidan panoh so'rayman. To rozi bo'lguningcha sendan rozilik so'rayveraman. Qudrat va quvvat faqat sening bilandir. Ushbu duoni yig'lab qildilar. Bu duo kitoblarda Toifda qilingan duo deb mashhur. Birinchi marta Rasulimiz alayhisalom Allohga arz qildilar. Lekin qarg'amadilar, aytyaptilar, agarki mana shular menga seni g'azabing bo'lmasa parvo qilmayman. Shu ishlar seni g'azabingdan bo'layotgan bo'lsagina qo'rqaman, ammo bo'lmasa parvo qilmayman dedi. Bu duodan keyin nima bo'ldi? Jibroil alayhissalom farishtalar bilan oldilariga keldilar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ruxsat bering. Toifni atrofini o'rab turgan tog'larni ko'tarib olib kelib biz Toifga tashlaylik. Sizni ko'zingizga yosh keltirgan. Sizni shunday duo qilishlikka olib kelishgan. Sizni qoningizni oqitgan bu Toifliklar tog' ostida qolsinlar. Rasulimiz alayhissalom nima dedilar? Men balo olib keluvchi payg'ambar emasman dedilar. Ularning sulbidan kelgusida yaxshi hidoyatli insonlar chiqishini umid qilaman. Mana bu bizga ta'lim emasmi?